prezident aleksandr lukashenko islom karimov va and andijon bilan ogohlantirdi uning bu so'zlari belarusda navbatdagi prezident sayloviga yaqin qolgan bir manzarada yangradi 2005 ming beshinchi yil o'n uchinchi may kungi andijon qirg'ini mustaqil o'zbekiston tarixidagi eng qonli voqea bo'ladi hunrasiy kamida besh kishining umriga zomin bo'lgani nishonladi ammo o'shanda andijonda aynan nimalar yuz bergani hanuz noma'lum karimov davri o'zbekistoni xalqaro hamjamiyatning andijon voqealari yuzasidan mustaqil tekshiruv o'tkazish talabini ishchil ravishda rad etib kelgan ammo shu yil boshida yangi o'zbekiston hukumati vakili ilk bor o'shanda hukumat kuchlarining tinch aholiga o't ochishganini rasman e'tirof etgan bunga mas'ul davlat amaldorlarining allaqachon jazoga tortilganliklarini ham aytgan prezident islom karimov va andijon nomini tilga olmasdan avval lukashenko tinchlik va barqarorlik belarusning eng muhim yutuqlaridan biri ekanini ta'kidlagan belarus qayg'u g'am nimaligini ko'rmagan yagona sobiq sho'ro davlat ekanini ekan, yig'ilish ishtirokchilariga ukraina moldova litva tojikiston va kavkaz davlatlaridagi voqealarni eslatgan aleksandr lukashenko buning ortidan prezident karimov va andijon voqealariga ko'chgan sobiq prezident karimov minglab odamni otib tashlab andijondagi g'alayonni qanday bostirganini unutdingizmi deya yangi hukumat a'zolariga savol tashlagan yana u so'zda davom etar ekan, o'shanda islom karimovni barcha aybladi vafot etganda esa tizza cho'kib ko'z yosh qilishdi biz esa buni boshimizdan kechirmadik shu bois ham ayrimlarimiz tushunishni istamaymiz shunday ekan biz yodga solib qo'yamiz dedi karimov davra o'zbekistoni andijon voqealari qurbonlari sonini rasman 187 yuz sakson nisbat bergan prezident lukashenkoning bu chiqishi va tilga olgan raqamlarga rasmiy toshkent munosabati hozircha imkonsiz belarus rahbari bunday derkan uning aynan kimni nazarda tutgani noayon qolgan global koronavirus pandemiyasiga qaramay belarusdagi saylov shu yilning 9 avgust kuniga rejalangan bu mustaqil belarus tarixidagi 6 prezident saylovi bo'ladi amaldagi prezident aleksandr lukashenko bu gal ham asosiy nomzodlardan biri ekani ko'riladi. belarusda prezidentlik maqomi joriy etilgan 1994 yildan buyon uni aynan aleksandr lukashenko egallab keladi o'tgan 5 prezidentlik saylovining barchasida g'olib chiqqan nomzod bo'ladi aleksandr lukashenko g'arb nigohida ta'bir joiz yevropaning eng so'nggi diktatori sifatida ham ko'riladi belarus yangi o'zbekiston prezident lukashenko ta'birida o'zaro munosabatlarni mohiyatan yangidan yo'lga qo'ygan davlatlardan biri bo'ladi